The pronoun 62. Savol. The earth environment is getting worse. Nuqta, nimadir qo'yishimiz kerak. Say that the ozone layer is juda ham oson 3-chi shaxs birlikda bizda he she'ga s qo'shimchasi qo'shilishi kerak. O'shaning uchun bizda itslar chiqib ketadi. Va bizga D ham to'g'ri kelmaydi. It's uning bo'lib qolyapti. Bizning to'g'ri javobimiz albatta C bo'ladi. They say that the ozone layer bo'ladi.